Assalomu alaykum, mani sevimlilarim, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Bugun ertalabdan sizlarga chitir chitir полуфабрикат larni ko'rsatib bergim keldi. Mana buni qaranglar. Vau, ertalabdan cheburekiga shirin choylar bilan nima deysizlar? Va albatta kotletlarimizni, somsalarimizni, mana buni qaranglar, somsani qaranglar. G'irt домашний somsa. Домашний kotletlarimizni, mana buni qaranglar. Vau. Albatta, киевский kotletlarimiz ham xuddi uyda qilinadigandek qilingan. Albatta, do'lmalarimiz ham bor. Ko'rib turganingizdek, болгарский niki, tokki, manti, qovoq manti va albatta go'shtli mantilar, karomlilarimiz ham bor. Naryoqda ko'rsatgan somsalarimizdan ham bor. Teftelni qaranglar, chiroyliligini, anaqa dumaloqligini ham qaranglar. Vau, shunaqa chiroyli mahsulotlarimiz bor. O'zimiz ham ko'rsak, xursand bo'lib ketamiz. Mana buni bitta ko'ringlar. Bitta bedana tuxumli somsa.